Assalomu alaykum. E'tiboringlar markazida штамповка darvozaning ikki qavatli premium качество dagi versiyasi. Darvozamiz relsli, yonga suriladigan bo'lgan. Darvozamiz pon утепленный bo'lgan, ikki qavatli. Aylan atrofi 8 ga 6, ikkisidan u ichlari 6 ga 6 bo'lgan. Ichlarga stiklovata qo'yganmiz. Orqa oldini bir xil qilib нержавейка larni, полный нержавейка da ishlangan, orqa oldini bir xil. Oldini nima bo'lsa, orqasidan vibralari bor buni darvozani. Zuber zamondan foydalanganmiz. Kraskalarimiz Devu, xudo xohlasa. Ancha xizmat qiladigan darvoza. Darvozamiz mana ochilib yopilishlari. Bu yerga qo'shimcha qilib yoniga kichkina калитка ham qo'yib berganmiz. U ham ikki qavatli holatda. Kimda kimga shunaqa качество darvozalar kerak bo'lsa, sifatli. Aloqaga chiqasizlar, pastda raqamlarni qoldiramiz. Doim xizmatinglardamiz.